Hammaga bizni ko'rayotganlar, sog'misiz, omonmisiz? Ekranlaringizda yana siz kutgan gulmi pul mulohasi va bugun men boshlovchingiz Zuhra. Bugun ham yurtdoshlarimizga gullar va pullarni, sizga esa yaxshi kayfiyatni ulashishga tayyormisiz? Siz ham tayyor bo'lgan bo'lsangiz, boshladik. Assalomu alaykum, qizlar yaxshimisizlar? Chiroyli bo'lib qayerga yo'l oldinglar? Nexga. Nima qilasiz? Ayting, ozgina gaplashamiz. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Yaxshi. Qayerdadir o'qiysizmi? Qayerda? Narxozda. Narxozda? Qanaqa yo'nalishda? Iqtisodiyot. Bo'lajak bankermisiz? Ekonomist. Ekonomist, aha. Ishlamoqchimisiz o'zingiz sohangizda yoki boshqa narsa qilmoqchimisiz? Ishlamoqchiman. Keling bitta o'yin o'ynaymiz. Men sizga tez aytaman, siz qaytarib berasiz. Ketdik. Qishda kishmish pishmasmish, kishmish pishsa qishmasmish. Ketdik. Ayta olasiz. Qishda? Qishda kishmish pishmasmish. Kishmish pishsa qishmasmish. Yana bitta. Qishda kishmish pishmasmish, pishsa kishmish qishmasmish. Qishda kishmish pishmasmish, pishsa kishmish qishmasmish. Yana o'ylaysan. Aha. Hayotingizda butun umr esingizda qoladigan qanaqadir voqea bo'lganmi? O'zi unaqa xafa bo'lib yuradigan odam emasman. Masalan, birorta voqeani aytib beringchi. Voqea. Shu universga kirganim, o'sha payti juda ham xursandman. Keling, yana bitta o'yin o'ynaymiz. Hozir birorta xohlagan odamingizga telefon qilasiz va men sizni yaxshi ko'raman deb aytasiz. Agar u ham sizga men sizni yaxshi ko'raman desa, sizga sovg'am bor. Bo'ladimi? No, intervyuligini gapirmasligim kerak. Aha. Kimga qilamiz? Feruzga qilaman. Feruz kim? Ana bu ko'rasizmi? O'g'il bola. O'g'il bola. Ha. Ha. Ovozini baland qilamiz. Allo. Allo. Feruz. Dasho. Я вас люблю. Я вас тоже люблю. Он узбекский. Не, он узбекский не понимает. Ладно, пока я перезвоню потом. Barakala, shartimizni aro darajada bajardingiz va sizga mana bu o'z gulani yoqtirasizmi? Mana bu chiroyli gulimiz sizga. Oxirgi marta qachon gul olgandingiz? Bir oy oldin, aprel. Yo, boshqa. Voy! O'zi gul bilan bog'liq qanaqa yaxshi xotiralaringiz bor? Kim gul bersa yaxshi bo'lib ketaveradi hammasi. Gulim yarashtirganini qarayapsizmi? Rahmat. Rahmat sizga suhbat uchun, sog' bo'ling. Rahmat. Keling, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qayerdan keldinglar? Qashqadaryodan. Kayfiyatingiz yaxshimi? Ha, juda yaxshi. Nima gaplar Qashqadaryoda? Juda zo'r Qashqadaryo, rivojlanish juda zo'r. Kimlar bilan keldingiz? Oilaviy. Kim? Bu yerda ko'pchiliksizlar. Oilam, akam, opam, pochcham, oilam. Qachon kelgandinglar? Kecha keldim. Hozir ayni paytda sizni nima xursand qiladi? Go'zallik, qarang, hamma joy chiroyli, manzara qilinadi. Shundan xursand. Hayotingizdagi eng muhim 3 ta kun sana bering-chi. O'z tug'ilganimiz bitta, ota-onamning 2 ta tug'ilgan kunlari. Hayotingizdagi qaysi kunga qaytgan bo'lardingiz? O'ylab ko'rish kerak, uni har hayot o'zining davomiki. Ya masalan, o'tgan qaysidir kuni shunchalik baxtli kuningiz bo'lganki, qaytgisi keladi. O'ylanmagan vaqti. O'ylanmagan. Nega o'ylanganingizdan keyin nima bo'ldi? Yo'q, hazir. Yangam eshitdilar, xafa bo'lmaydilar? Yo'q, yo'q, xafa bo'lmaydi. Ha, qo'rqmaysan. Qo'rqmagandi jonini eshitdi. O'rganib ketgan. Ha, o'rganib ketishgan. Aha, rahmat. Yaxshi dam olinglar, charchamang, xo'p. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Qayerga shoshayapsiz? Buyoqqa. Men boryapman. Keling, keling. Yo'q, qaydasiz? Yer to'xtang. Aylanganmi? Qayerdansiz? Chinozlikmi? Chinozliksiz. Birinchi marta kelyapsizmi aylanganni? Yo'q, o'qiyman shu yerda. Qaysi yo'nalishda o'qiysiz? Psixolog. Psixologmisiz? Ha, demak, bitirib nechinchi kursiz?
Endi birinchi kursman. Necha ball bilan kirgansiz? 128 ball bilan. Zo'r-ku! Qaysi fanda bo'ladi imtihon? Qaysi fanlarmi? Matematika, biologiya, keyin tabiiy fanlardan bor, ichida keyin ingliz tili bor, adabiyotlar ham bor. Hammasini bilasizmi siz? Shuncha ball yig'gan bo'lsangiz. Yosh bolalarim bor, o'qitaman. O'shalar bilan birgalikda o'qidim-da, yana boshqatdan qaytadan o'shancha. Darsdasizmi yoki o'zingiz farzandlaringizni o'qitasizmi? Xudo xolisa, ko'p joyga ishga taklif qilishadi. O'sha payt. Yo, hozir farzandlaringizga dars o'tib, o'shani o'rganmaganmisiz? Ha. Necha farzandingiz bor? 3ta. 3ta necha sinfda o'qishadi ular? Eng kattasi 6-sinf, 3-sinf, keyin bog'chaga boradiganim bor, 5 yasharim bor. Mayli, xo'p, yaxshi dam oling, charchamaysiz, yo'llanib qolmaylik. Xo'p, sog' bo'ling, bo'pti. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Salomatsizmi? Yashamayapsizmi? Qayerga ketyapsiz? Uyga? Uyga? Qayerdan qaytyapsiz unda? Parkdan. Kuningiz qanaqa bo'ldi? Yaxshi. Ayni paytda hozir sizni nima xursand qila oladi? Nima xursand qiladi? Shu. Xursandmi? Ha, o'zi xursand bo'lsin. Oxirgi marta turmush o'rtog'ingizga qachon gul sovg'a qildingiz? Kecha. Nice. O, nima munosabat bilan? Shu. Tug'ilgan kuni edi. Rostdan? Ha. Men sizga gul bermoqchi edim, sovg'a qiling deb. Yaqinda sovg'a qilibsiz o'zi. Aha, xo'p, hayotingizda yana eng yaxshi kunlar qachon bo'lgan? Har kuni yaxshi kun. Asosiysi shu bolalar tug'ilgan kunlari, bayramlar, shular bilan aylantirgan kunlarimiz. Hayotingizga qaysi kunga qaytgan bo'lardingiz? Hech qaysi. Har kuni yaxshi. Ko'rsatuvimizda sensatsiya. Masalan, qanaqadir zo'r kun bo'lgan bo'lishi mumkin. Bir esida qolgan, bir umr esida qolgan kun bo'lishi mumkin-ku? Yo'q. Hamma kun o'zini qadrli joylari bor. Qaytmagan bo'lardi. Onangizning sizga aytadigan eng mashhur gaplari qanaqa? O'g'lim har doim o'qi, o'qisang boy bo'lasan. O'qiganmisiz? Albatta. Boy bo'lganmisiz? Albatta. Qayerda o'qigansiz? Samarqand meditsina institutini o'qiganman. I Moskvani ordinaturasiga o'qiganman. Hozirchi? Hozir Turkiyaga nasib bo'lsa magistraturaga endi. Xudo xolasi. Shunda shifokorsiz? Shifokor. Oylik daromadingiz qancha? Nu, mana internetga kirsangiz bilasiz, serulni hech bilib topaman. Yo'q. Ayting. Yo'q. Oylik umuman aytish mumkin emas, shuni ko'z tegadi. Ha. Mayli, kamaytirib ayting. Yo'q, hozir oyligimni qanchaligini aytsam, keyin uyga kirgizmaydi-da, keyin. Yo'q, bo'lmaydi. Ha, qo'rqmaysan-a. Qo'rqmagandi jonini ishda. Mayli, rahmat sizga, kattakon sog' bo'ling, salomat bo'ling, charchamang. Salom qizlar, yaxshimisizlar? Keling, yaxshimisiz? Bitta bir minutga to'xtang-da, zo'r gap bor, zo'r gap bor. Qalaysiz? Yaxshi. Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r. Qayerda o'qiysizmi? Ha. Qayerda? Jahon tillarida. Jahon tillarida. Qanaqa yo'nalish? Xorij tili va adabiyot. Ingliz tilini zo'r bilasizmi? IELTS nechi? 6.5. 6.5. Yaxshi bilar ekansiz. Ha, bo'ladi. Endi kelgusidagi maqsadlar qanaqa endi? O'qituvchi bo'lasizmi yoki o'qituvchi bo'lmayman? Kim bo'lasiz? Chet elga ketaman o'qishga yana. Aha, qaysi universitetga? Kanadaga ketaman. O'qib keyin nima qilasiz? Kelaman yana. Keyin kelib nima qilasiz? Elga ketaman. Sizdagi yigit qanaqa bo'lishi kerak? Baribir hammaning ideali bo'ladi-ku, sizning idealingiz qanaqa? Bilmayman, endi yaxshi bo'lish kerak. Qanaqa yaxshi deganda qanaqa mana bu? O'ylab ko'rmadim hali. O'g'ay. Nechinchi yilsiz? 2004. Turmushga chiqqaningizdan keyin shuncha o'qidingiz, qaysidir sohada ishlashingiz kerak? Kim bo'lib o'shalar? Yo'q, ishlamayman, erim bilan kelyapman. Ishlamayman. Yo'q, ishlamayman. Ayni paytda sizni nima xursand qila oladi? O'z oxirgi qachon juda ham xursand bo'ldingiz? Adam kelganlarida. Siz qayerda edilar? Finlandiyada. Nima qilardilar? Ishlardilar o'sha. Keyin kelganda xursand bo'ldingiz, ha? Sizga nima olib kelibdilar? Tilla. Tilla? Qanaqasidan? Oddiy. Oxirgi marta qachon yig'ladingiz, to'yib? Har kuni yig'layman. Nega yig'laysiz har kuni? Kecha kino boradi, 172 o'sha kino chiqdi, o'sha yig'ladim. Iye. Shunga yig'ladingiz. Ha, boshqa bir sabablar bilan ham yig'laganmisiz? Ha, bo'lib turadi endi. Kim bilan urushib qolsam, o'rtog'im bilan gap talashib qolsam shunaqa. Shuni ham yig'laysizmi? Voy, qalbingiz nozik ekanda, demak, ha? Keling, siz bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Yo, oson o'yin. Xohlagan ikkita variant beraman. Yaqin insonga telefon qilasiz, xohlagan insoningizga telefon qilib, men sizni yaxshi ko'raman deysiz. Agar u ham sizni men ham seni yaxshi ko'raman deydigan bo'lsa, sizga sovg'a beraman. Yo'q. Nega? Yo'q, ketaman. Nega? Yo'q, qo'ymanglar. Mayli, sog' bo'ling. Kayfiyatingiz yo'q, nega? Bilmadim. Nega kayfiyatingiz yo'q? O'qishlar bilan. Kim kayfiyatingiz bo'lsa, o'qishmi?
Nima? Baho qo'yishmadimi? Yo'q, amaliyotim ozgina hal bo'lmay turibdi o'shanga. Ye, qayerda o'qiysiz? Chirchiq davlat pedagogika universiteti. Shunda o'qituvchi bo'lib amaliyotingiz nima bo'lmay qoldi? O'qituvchi emas, mening kasbim turizm. Turizm? O'sha qayerda o'qishaman bularda. O'sha universitetda. Ha, nima bo'ldi amaliyotingizga? Hal bo'lmay turibdi-da. O'shanga xafamisiz? Qanaqa hal qilsa bo'larkin? Hal qilishni bilmadim. Harakat qilamiz. Yo'q, pul bilan emas, nasib bo'lsa o'zim kuchim bilan qilmoqchiman. O'zingiz necha gapasiz baholan? 5 tur. Ishlayam shib turadi. Ayni paytda sizning kayfiyatingiz nima ko'tara oladi? Ayni paytda bilmadim. Biz aylanishga ketyapmiz. Mo'jiza o'sha yerda kayfiyatim ko'tarilar. Aha, oxirgi marta qachon o'z juda ham xursand bo'lgandingiz? Oxirgi marta o'qishga kirganimda. O'shundan beri xursand bo'lmadingizmi? Yo'q. Nega? Bilmadim, uni samarasi boshqacha edi. Yaqinlaringizga ayting, sizni xursand qilib turibsiz. Oxirgi marta qachon to'yib yig'ladingiz hop? Bilmadim, esimda yo'q to'g'risi. Eslab qo'ying, esingizda, esingizda. Nimaga bilmadim. Yig'laganingiz. Yig'layapsiz. Abroycha bo'lib qoldi, pomonga ko'p emas. Nimaga? U ham o'qishimdagi problemalarim bilan. Faqat o'qish sizni qiynar ekanda. Shunaqa. O'qituvchilaringiz ko'rsangiz rahim keladi sizga. Juda qiynalib o'quvchimiz deb. Yo'q. Keling, siz bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Hozir bor yaqiningizga telefon qilasiz va men sizni yaxshi ko'raman deb aytasiz. Agar u ham sizga yaxshi ko'raman desa, men sizga sovg'a beraman. Unaqa qila olmayman. Qila olmaysiz? Nega? Bilmadim, qilgim kelmayapti-da hozir. Oyim desam, oyim uzoq safarga ketganlar, adam desam, adam ham oyim bilan. Unda men sizga tez aytish aytaman, siz uni qaytarsiz, sizga sovg'a beraman. Sizga sovg'a bergim kelyapti. Qishda kishmish pishmasmish, kishmish pishsa qishmasmish. Rosa qiyin. Oson. Necha marta aytishim kerak? 3 marta. Qishda kishmish pishmasmish, pishsa kishmish qishmasmish. Yana? Qishda kishmish pishmasmish, pishsa kishmish qishmasmish. Super oxirgisi. Qishda kishmish pishmasmush, pishsa kishmish qishmasmush. Barakalla. Rahmat. Zor qoyil. Nafas olib aytdingiz, lekin uddaladingiz va mana bu chiroyli gulimizni sizga kayfiyatingizni ko'tarish uchun hadya qilaman. Ko'tarildim kayfiyatingiz? Aniqmi? Buni juda ham bitta chiroyli kulib beringchi. Qani, ketdik kameraga. Qani bitta kulib beringchi. Qon kuningiz yaxshi o'tsin, charchamay. Rahmat. Kulib yuring, kulishadi sizga. Bo'ldi, sog'. Harakat qilaman, rahmat. Mana shunday qilib gullarimizni ham, pullarimizni ham o'z egalariga topshirib bo'ldik. O'sha gap kimgadir ozgina bo'lsa-da kayfiyat ulasha olgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. Kelgusi haftasi bilan albatta ko'rishamiz. Ungacha o'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.